Aziz yurtdoshlar, bundan 7 yil oldin men ham o'qishga kira olmasdan shu yerga kelganman. Ukrainaning Xarkov shahriga Milliy tibbiyot universitetiga. Birinchi yil o'quvni boshlaganimdan keyin menda bir g'oya bor. Shu bizdagi O'zbekistondagi o'qishga kira olmayotgan talabalarning umrlari ketmasdan turib, men tanlagan yo'lni tanlashiga yordam berish g'oyasi paydo bo'ldi. Astalik bilan InsightUp firmasiga asos soldik. InsightUp firmasining maqsadi shu abituriyentlarga yordam berish va butun o'quv davomida har qanday muammolarni yechish. InsightUp firmasida bugungi kunda 400dan ortiq student o'qimoqda. Bu studentlarning ko'zlaridagi baxt, ertangi kuniga nazar solish hammasi o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin va bundan keyin o'qishni xohlagan abituriyentlar uchun mening maslahatim sizga InsightUp'ni tanlang va shoshiling. Chunki vaqt har doim qaytara olmaydigan vaqtimizdir. Национальный юридический университет имени Ярослава Мудрого, ведущее учебное заведение в области права Украины на постсоветском пространстве, приглашает граждан Узбекистана поступить на наши факультеты. Мы открыты, мы доступны по ценам и, самое главное, мы готовим высокопрофессиональные кадры. Наши партнерские отношения с фирмой InsightUp – это гарантия не только вашей успешной учебы, но и такой же карьеры в будущем. Мы вас ждем. Приезжайте, поступайте. К вашим услугам будут предоставлены самый лучший профессорско-преподавательский состав в Украине, высококомфортабельные общежития, принимавшие болельщиков Евро-2012, инфраструктура, спортивный комплекс, дворец студентов, все, что необходимо для полноценной жизни современного студента. Мы вас ждем. Va InsightUp firmasi orqali Ukrainaning Xarkov shahriga keldim. Bundan juda ham xursandman. Bunga sabab hozirda Xarkov shahrining Xarkov Milliy tibbiyot institutining stomatologiya sohasida ingliz tili fakultetiga o'qishga qabul qilindim. Ko'rganingizdan bundan juda xursandman. InsightUp'ga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Salom hammaga, men ismim Sarvar. Men yoshimdan tibbiyot sohasiga juda ham qiziqqanim sababli internet tarmoqlari orqali InsightUp firmasini topishga muvaffaq bo'ldim va ular orqali Ukrainaning Xarkov shahrining Xarkov xalqaro tibbiyot universitetiga hujjat topshirdim va hech qanaqa imtihonlarsiz o'qishga qabul qildim. Bu uchun men InsightUp firmasiga o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Chet elda o'qishni orzu qilgan yoshlarimizga ham shuni maslahat beramanki, InsightUp firmasi orqali kelishlarini, InsightUp'ni tavsiya qilaman. InsightUp'ga rahmat. Hammaga salom. Men ismim Jasur. Bu bo'lajak hamkasblarning gaplariga qo'shilaman. Hozirga kelib, Xarkov shahrida 56 mamlakatdan 200 mingga yaqin talaba o'qib kelmoqda. Men o'sha talabalar orasida bo'lganimdan xursandman. InsightUp'ga bu talaba bo'lganim uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. InsightUp, orzularingizni orzulang.